Şahıs Amirzaev, selamun aleyküm. Hayatı mağlubiyetlerim köp bo'lganda. O'zlarining problemasi xolisi chimsin, xolisi chimmasin, hech kimga qo'ymayman. U odamlar menga qanaqa, unaqa narsa haqida gapirishi mumkin. Hozir shunday odam oilasi emas, o'zini boqish kerak hozir. Eng kattasi ham vijdonim edi, deyman. O'sha qamoqdagi 50. Birinchi 3 kuni nimani esiz qamoqdagi? Rahmat, Murod aka. Xon Turayev deb xabar olardi. Kimdir chiqqan bo'lsa, sraz chopishga harakat qilyapti. Rezultat degan bo'lmadi. Farg'onalik bo'lmadi, unga baqiryapti, tushunyapsan? Nima deb o'ylaysiz, Nusrat Ro'ziboyev bilan oktagonda to'qnash kelsangiz nima bo'ladi? Eng og'ir kunimda ham, hozirgi kunimda ham, endi onamni ko'rgim keladi, sababi ichkarimdaligimda.